Zikr, shukr va sabr haqida. Muallif Erkin Malik. Shoshib turgan edim, ko'chaga chiqsam bir taksi shunday oldimga kelib to'xtadi-da, ichidagi yo'lovchini tushirdi. Darrovda haydovchiga yuzlanib boradigan manzilimni aytib, issig'ida qancha bo'lishini so'radim. U, "O'tiring," dedi, "savdolashmay." Ichimda savdolashmadimi endi o'zidan ko'rsin, dedim-da mashinaga o'tirdim. U nimagadir to'lib turgan ekan, yurish bilan o'z-o'zidan gap boshlab qoldi. Klientlar ham har xil bo'ladi-da, hozirgi odam mashinaga chiqqandan tushguncha qo'lida tasbih o'g'irib, odamlar undoq bo'lib ketdi, bundoq bo'lib ketdi, noshukur, besabr deb oxiri yo'l haqini yarmini berib tushib ketdi. Didi, oqilgani nima bo'ldi-yu, meni nonimni yarim taqib tushib ketgani nima bo'ldi? Oy, nomardi, deb menga qarab qo'ydi. Taksichilardan bilib qolganman, gap berib, gap olishni yaxshi ko'rishadi. Shu bilan sal bo'lsa ham charchoqlari chiqib, yo'lning tanobi tortiladi-da. Xafa bo'lmang, qo'liga tasbih ushlagan har bir odam avliyo bo'lib qolmaydi. Bunaqalar o'zlari besabru sabrdan, noshukru shukrdan dars berishadi. Birovning haqqiga xiyonat qilma deyishadi-yu, o'zlari xiyonat qilishadi. Unday odamlarda eng zaruri zikr bo'lmaydi. Ha, zikrda gap ko'p. U menga a degandek qarab qo'ydi. Nazarimda siz aytgan zikr qanaqa bo'ladi demoqchi bo'ldi shekilli. Har qalay menga shunday tuyuldi. Aslida, dedim men, noningizni yarimta qilib tushib ketgan odam shukrni ham, sabrni ham boshi zikrdaligini bilmasa ekan. Bilganda boshi oxiri yo'q, pointer-sointer gaplarni qilmasdi. Zikr bu avvalo Xudoni tanish. To'g'ri, Xudoni tanimagan odam yo'q, biroq tanishda ham tanish bor. Shu payt sharros yomg'ir quyib gapim bo'lindi. U darrovda oyna artkichni ishga soldi. Ana, dedim menga jon bitib, falokatni oldini olay deb darrovda oyna artkichni ishga soldingiz-a, ammo yomg'irni to'xtatish qo'lingizdan keladimi? Kelmaydi, to'g'rimi? Nimaga deganda u Xudoning ishi. E'tibor qilingki, hozir necha trillion tonna suv tepamizda muallaq osilib turibdi. Birdaniga tushib ketsa bormi? Voh. U kundan Xudo saqlasin, suvni bulut holida osmonni falakka ko'targan egasi bandalarini o'ylab, yerga tomchilatib tushiryapti. Ana endi bu yomg'ir suvlaridan ariqlar, anhorlar, daryolar to'lib oqishini ko'ring. Bir o'ylanga, oqmay yerga singib ketsa nima bo'ladi? Chiqarib olish qo'limizdan keladimi? Ikki dunyoda ham kelmaydi. Ana shunaqa qilib o'ylasak, fikrlasak, bu olamning yaratuvchisiga, egasiga yaqinlashib boraveramiz, qadirdon. Zikr degani shu aslida. Har bir narsada Allohni ko'rishu qudratiga tan berish. Zikrli odamga Xudo so'raganini beradi. Berdimi, shukr qilish kerak. Ana endi Alloh taolo bandamni menga bo'lgan zikr va shukri qanchalik ekan deb kichkinagina musibat yuboradi. Undagi sabr degan narsa ishga tushsa xop-xopa, bo'lmasa hammasi bekor bo'ladi. Ko'plar xuddi shu nuqtada adashadilar. Bu orada kamina manzilga ham yetib keldim. Gap uzildi. Xayolimda ulovga mendan oldin chiqqan yo'lovchi bahona nimalar demoqchi bo'lganimni, dedim shekilli. Ha, dedi taksichi boshini orqaga tashlab huzurlanar ekan. Oldin zikr, keyin shukr, undan keyin sabr deng. O'lmay. Sadag'angiz ketay, mana haqqingizni oling, deb unga ataganimni uzatdim. U bo'lsa qo'limni qaytarib, sizdan puldan ham qimmatliroq narsalar oldim, deb jo'nab ketdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.